Atın yaqinida uylar otash qarida qoldilar. Yunon oxirgi yillardagi eng kuchli o'rmon yong'inlarini boshdan kechirmoqda. Qurbonlar va jarohatlanganlar soni oshar ekan bosh vazir favqulodda holat e'lon qildi. Biz alangani nazorat ostiga olish uchun qo'limizdan kelgan choralarni ko'ryapmiz. Atin atrofidagi vaziyatdan juda xavotirdaman. Hozirda polis 10 sayyoh tushgan kichik kemani qidirmoqda. Aytishlaricha undagi odamlar otashdan qochish uchun dengizga sakrashga majbur bo'lishgan. Mahalliy aholi orasida ham shunday qilishga majbur bo'lganlar bor. Xudoga shukr dengiz bor ekan. Olov ortimizdan quvib kelayotgani uchun dengizga sakradik. Yelkalarimizni olov kuydirayotgandi. Mamlakatga sayyohlar ko'plab keladigan vaqtda yuzlab o't o'chiruvchilar sayyohlik markazlari uzra ko'rinib turgan yong'inga qarshi kurashmoqdalar. Quruq va issiq havo tufayli Svedenda ham o'rmon yong'ini ro'y bergan. Bu hafta oxiriga borib, Yevropa bo'ylab havo harorati yanada oshishi kutilmoqda ekan, yangi yong'inlar kelib chiqishi ehtimoli haqida ogohlar yangramoqda.